Ambulatoriyaga admin qilgim keladi. Ya, tomda бычок paydo bo'lib qolyapti. Qo'shni chekib otyaptimi deyman-da. Qattu ye, qattu ye. Ya, o'zimiz tarafdan tushyaptimi бычок? O'g'il bola, qalaysiz? Yaxshi, dada. Shu sigaret chekaman, tomoqlarim balg'am bo'lib ketaveryapti-da. Nima qilsam bo'ladi? Sigaret almashtiring. Hozir bunday qirsillatib chakadiganlar bor, shunaqadan chaking. Ha. Tomda tursam, бычок ko'payib ketibdi. Bunday qarasam, siz chekyapsiz. E, hijolat oldim, meni o'g'lim emas dedim, yoqalarimni tishlab g'alati bo'ldim. Bunday qarasam, quyib qo'yganda sizda jinni. O'g'il bola, keling, jazo turlari. Bu Kaltak X Max deyiladi, ajoyib jazo turlari. Bu Qalampir Pro. Undan ham zo'rlari bor. Mana Vazelin Kalish, ya'ni Vazelin Kalish Pro Max. Qaysi birini tanlaysiz, o'g'il bola? Dada, kechiring, boshqa qaytib chakmayman. Agar yana bir marta chekadigan bo'lsang, ko'rinmadimi? Keyingi safar ko'rinadi. Bormasin, o'g'il bola. Qo'rqitib dada, sigaret chekmayapman. Sigaret chekmayapsan, meni yosh bola qilyapsan, yosh bola ko'ryapsan, мальчишка ko'rib yuboryapsan, to'g'rimi? Sigaret tashlab nosga o'tdingmi? Hayvon ichingga tuflamay o'lgur. Ha? Bitta tez aytish aytaman. Tuti tagida itni rasmi dechi. Tuti tagida itni rasmi. Ha, ketdik. Fireball.